27 noyabr. Noyabr emas, e? Yeah. Iyun, iyun. Iyun, iyun. Aka, qo'yingchi, ishlamay ham zaryad qilib qo'yadigan bo'lib qolibdi. Eplab olamiz. 5 kilo 400 setkangiz bilan 5 kilo ekan. Ama endi qiziqqanda Shoshilib qoldi hozir. Me'yor bo'lib qoldida. Sekin chiqqanda o'tirardim qamatishib, zerikmay. Mana endi shu yerlarga qarab o'tiraman endi. Qarang, mana hoji aka nasib qilgan roppa rosa 5 kilo. Bu ham bir Kilo edi. Nima deysiz endi, aka? Mana bunday yer bor edi, mana. Mana. Yaqindan oling, mana. Ko'ringlar, to'rttami, uch yarimta baliq. To'rtta. 5 kilo chiqdi. Ha. Почти to'rtta baliq 5 kilo chiqdi, aka. Qalay, tinchlik? Zo'r. Xotirjamlik. Kilo edi, mana shu yerga yurmanglar, qadr laqalardir nima qilib. Yaqingina bo'zlar. Mana. Omad.